Muhammad sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarliklarga siyratdan dalillar mavzusida Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti katta o'qituvchisi siyrat ustozlardan Abdul Azim Ziyoviddin domlani taklif qilamiz. Ustoz marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Azizlar, hozir biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning nubuvvatlariga dalolat qiluvchi siyratdagi ayrim ma'lumotlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tug'ilishlaridan oldin onalarining qorinlarida homila ekanliklarida Makkaga fil bosqini uyushtiriladi. Ana shu 60 minglik qo'shinni bartaraf qilish uchun Alloh taolo mo'jiza o'laroq Abobil qushlarini, to'p-to'p qushlarni yuboradi. Va bu qushlar orqali kelgan bosqinchi qo'shinni tor-mor etadi, yakson etadi. O'shanda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hali tug'ilmagan, tug'ilishlariga taxminan 2 oycha bor edi. Ana shu qo'shinni rahmatli katta ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari o'zlarining hadis va hayot deb nomlangan silsilalarining 19-chi juzida Alloh taolo bu dushmanni onalarining qorinlarida homila bo'lib turgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hurmatlari ila yakson etdi deb bayon qilganlar. E'tibor beradigan bir nozik nuqta bor. Bosqinchilar Habashlar edi. Janub, Yaman tarafdan kelishgan edi. Ularning dinlari nasroniy edi. Nasroniylik dini o'sha paytda joriy edi. Hali mansux bo'lmagan edi. Ka'ba ahli, Makka ahli mushrik edi, butparast edi. Lekin Alloh taolo Makka aholisi butparast esa-da, bosqinchilar o'sha paytdagi musulmonlar esa-da o'sha paytning musulmonlari, mo'minlari esa-da ularning Makkaga kirishlari, Ka'bani buzishlariga izin bermadi. Halbuki tarixga nazar soladigan bo'lsak, miloddan avvalgi 6. asr, aniqrog'i 587 yili Bobil hukmdori Buxtanassor Kaldoniy qo'shini bilan Baytul Maqdis, Falastindagi Quddusdagi Baytul Maqdisga, Masjidul Aqsoga hujum qiladi va ikkinchi marta miloddan keyin, anorog'i milodi 70-chi yili Rumliklar tarafidan, mushriklar tarafidan yana Baytul Maqdisga hujum qilinadi va Baytul Maqdis aholisi tor-mor etiladi. Masjidul Aqso buzib tashlanadi. Halbuki o'sha paytda Baytul Maqdisning aholisi o'sha paytning mo'minlari edi. Bosqinchilar esa mushrik va kofir edi. Lekin Alloh ularga izin berdi. Lekin Ka'ba aholisi mushrik esa-da o'sha paytdagi mo'minlarga izin bermadi. Nega deyilsa, bu yerda katta bir sir bor edi. Bu sir payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tug'ilib
40 yoshga yetganlarida payg'ambar bo'lganlarida bu sir oshkor bo'ldi. O'shanda hamma bildi, tushunib yetdiki, demak, Alloh taolo Ka'bani oxiri zamon payg'ambari uchun, mu'min musulmonlar uchun saqlab qolibdi deb. Payg'ambarimizning nasabi shariflari pokiza edi. Oliy edi. Oliy nasabdan edilar. Payg'ambarimizning nasablari shajarai toyyiba kabi pokiza nasab ekanini o'sha vaqtdagi Quraysh qabilasi, musulmon u kofiri yaxshi bilgan. U zotning nasablariga hatto ashaddiy dushmanlari ham til tekkiza olishmagan. Hatto Fir'aunu hazihil umma, bu ummatning Fir'auni deb nom olgan, sifatlangan Abu Jahl alayhi lana payg'ambarimizning oldlariga bir kuni kelib, ya Muhammad, anta fina zu nasab, lekin ey Muhammad, to'g'ri, san ichimizda nasl nasabli, oliy nasabli, pokiza nasabli, tagli tugli insonsan, buni tan olamiz, e'tirof qilamiz, lekin shu din borasida xudo bitta degan masalada xato qilmadingmi degan. Boshqalar ham shunday, ashaddiy dushmanlari ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oliy nasabdan bo'lganliklarini tan olishgan, e'tirof qilishgan. Chunki payg'ambarlar oliy nasabdan bo'lgan va bo'lishlari kerak bo'lgan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ismlari Muhammad bo'lishini, ya'ni oxir zamon payg'ambarining ismi Muhammad bo'lishini Alloh taolo avvalgi ilohiy kitoblar orqali, avvalgi payg'ambarlar orqali ham ummatlarga bildirib kelgan. Payg'ambarlar o'z ummatlaridan, o'z qavmlaridan oxir zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallam davrlariga mabodo borib qolsalar, o'sha davrda yashasalar, payg'ambarimizga iymon keltirishlari haqida bay'at ham olar edilar. Ammo bu avvalgi ilohiy kitoblardagi bu ma'lumot haqida xabari bo'lmagan payg'ambarimizning bobolari Abdul Muttalib payg'ambarimizga Muhammad deb ism qo'yadi. Va payg'ambarimizga Muhammad deb ism qo'yishni payg'ambarimizning onalari Omina onamiz ham qaynotalari Abdul Muttalibga taklif beradi. Nega? Ular qayerdan bilishgan? Ular ummiy edilar, savodsiz edilar. Tavrot Injil, o'sha paytdagi Tavrot Injillarining qo'l yozma, tarjima ma'lumotlaridan ham bexabar edilar. Mening nabiram, mening o'g'lim o'sha oxir zamon payg'ambari bo'lsin, ismini Muhammad qo'yilik degan niyatlari bo'lmagan. Bu haqda ma'lumot yo'q. Qanday qilib desa, Zamzam qudug'ini 400 yildan beri hech kim topolmasdan, hatto umidini ham uzib bo'lingan Zamzam qudug'ini tush orqali bilib, topib, qazigan Abdul Muttalib orqali, Abdul Muttalibga Alloh taolo yana tush orqali payg'ambarimizga, nabirasiga Muhammad deb ism qo'yishni ilhom qiladi. Va payg'ambarimizning onalariga ham xuddi shunday tush orqali o'g'liga Muhammad deb ism qo'yish kerakligini ilhom qiladi. Bu tasodif emas. Payg'ambarimizning muborak ismlari Muhammad to'xtovsiz maqtaladigan, tinimsiz maqtaladigan, doimo maqtaladigan degan ma'noning tasdig'ini qarang. U zotga maqtov
o'sha zamonlardan beri tinmay yog'ilib turibdi. Ismlari qiyomatgacha azon va iqomatlarda e'lon qilinadi. Azondan keyin namozlar ichida, suhbat va ma'ruzalarda, duolarda haqlariga salovat va salomlar aytiladi. Shuningdek, millionlab insonlar farzandlariga sharaf bilan u zotning ismlarini qo'yib kelishyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 4 yoshliklarida Banu Sa'd qabilasida ekanliklarida Alloh taolo 2 farishtani yuborib, ulardan biri Jabroil alayhi salom edilar. Payg'ambarimizning qalblarini, ko'ksilarini yorib, qalblarini, yuraklarini olib, ichidan shayton nasibasini chiqarib tashlab, Zamzam suvida yuvib tozalab, yana qaytarib joyiga qo'ydiradi. Mo'jizaviy jarrohlik amaliyotini o'tkazadi. Bu nima uchun edi desa, ulamolarimiz u zotni payg'ambarlikka tayyorlash uchun edi deydilar. Va payg'ambar bo'lganlaridan keyin Makkada salkam 12 yil payg'ambarlik qilganlaridan keyin hijratdan robbarosa 1 yil oldin yana xuddi shunday mo'jizaviy jarrohlik amaliyoti, ya'ni shaq sodir voqiyasi ro'y beradi. Bu nima uchun deyilsa, bu payg'ambarimizni Allohning dargohiga, merojga chiqishlikka tayyorlash uchun deb ulamolarimiz hikmatini bayon qiladilar. Allohning tadbiri. Shuning uchun ham, mana shu omil ila ham shayton payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni biror marta vasvasa qila olmagan ekan. Hatto Anas ibn Malik radhiyallohu anhu xodimi Rasulilloh u zotni o'sha kiyimlarini almashtirganlarida o'sha shaqning izini ko'rganliklarini, bir necha bor ko'rganliklarini Imom Muslim rivoyatida bayon qilganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 12 yoshlarida amakilari Abu Tolib bilan Shomga tijorat safariga borganlarida o'sha Busro shahri yaqinida o'zining savma'asi ibodatxonasida ibodat qiladigan bir rohib Bahiro o'tirsa g'ayritabiiy holat ro'y beradi. Daraxtlar hammasi bir tarafga qarab egiladi. Ko'chaga chiqadi. Qarasa hamma dov daraxt bir tomonga qarab egilyapti. Daraxtlar egilgan tomonga qarab boradi. Borsa bir daraxt ostida Arabistondan kelgan tijoratchilar, arablar bor ekan. Shularni ichidan oralab qidirib yosh yigit payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning oldlariga keladi va payg'ambarimizning yoqalarini ko'tarib yelkalaridagi muhri nubuvvatlarini ko'rib buning otasi kim deydi. Abu Tolib menman deydi. Rohib yo'q, buning otasi o'lgan bo'lishi kerak. U yetim bo'lishi kerak. Sen kimsan deydi. Ha, amaksiman. Xo'p, bu oxir zamon payg'ambari bu. Bu dov daraxtlar faqat payg'ambar uchun ta'zim qiladi. Va biz kitoblarimizda o'qiganmiz, oxir zamon payg'ambarining yelkasida muhri nubuvvati bor. O'sha ham bor ekan. Bolani ehtiyot qil. Shaharga olib kirma. Yahudiylar, rumliklar bilib qolib, tanib qolib zarar yetkazib qo'yishlari mumkin deydi. Payg'ambarimizning muhri nubuvvatlari qizg'ish bo'lib, kaklik va kabutar tuxumlariga o'xshar. Atrofida mayda so'ganlarga o'xshash qizil xollar bo'lib, ustini biroz mo'y qoplagan edi.
Salman Farsi radhiyallohu anhu kabi samoviy kitoblarning oxiri zamon payg'ambari haqidagi ma'lumotlaridan xabardor kishilar payg'ambarimizning muhri nubuvvatlarini ko'rib iymonga kelganlar. Lekin Rohib Bahira payg'ambarimizning payg'ambarlik davrlarigacha yetib kela olmagan. Oldinroq o'tib ketgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning nubuvvatlariga dalolat qiladigan yana bir masala u zotning ma'sumiyatlaridir. U zot ma'sum bo'lganlar. Katta-yu kichik gunohlardan Allohning hifzida, himoyasida bo'lganlar. Alloma Mulla Ali Qori hazratlari Abu Hanifa rahmatullohi alayhining Al-Fiqhul Akbar nomli kitoblariga yozgan sharhlarida jumladan shunday deganlar ma'nosi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning habib payg'ambari, xos quli, oldingi shariatlarni bekor qiluvchi rasuli va tanlab olgan do'stidir. U zot payg'ambar bo'lishlaridan oldin ham, keyin ham but sanamlarga ibodat qilmaganlar. Biron lahza Allohga shirk keltirmaganlar va hech qachon katta yo kichik gunohlarni qilmaganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Ibrohim va Ismoil alayhi salomlar qilgan duolarining ijobatidir. Ibrohim va Ismoil alayhi salomlar Ka'bani barpo qilganlaridan so'ng Allohga duo qilib Robbana vab'as fihim rasulan minhum deb duo qilganlar. Ey Robbimiz, ularning ichiga, ya'ni mana shu Ka'ba ahlining ichiga o'zlaridan bo'lgan bir rasul payg'ambarni chiqargan, yuborgan kelajakda deb duo qilganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ana shu duolarning ijobati o'laroq payg'ambar bo'lib kelganlar. U zot makkalik bo'lganlar, arab bo'lganlar, Ka'ba ahlidan bo'lganlar, ahli haramdan bo'lganlar. U zot sollallohu alayhi va sallam hali payg'ambar bo'lishlaridan oldin al-amin, ishonchli, omonatdor va as-sodiq, rostgo'y degan sifatlarga ham ega bo'lgan edilar. Payg'ambar bo'lishlaridan oldin ham keyin ham u kishini as-sodiqul masduq deyishardi. Rostgo'y va rostgo'yliklari do'stu dushmanlar tarafidan tasdiqlangan zot deb e'tirof qilishardi. 25 yoshga yetganlarida ungacha yigitlik 15-16 yoshlaridan boshlab Makkada kichkina bir tijoratni qilar edilar. Ko'zga ko'rinib har tomonlama tadbirkorlik nuqtai nazaridan ham rostgo'ylik, halollik kabi qator fazilatlarga egaliklarini xalq bilgan bir paytda 25 yoshga yetganlarida Xadija onamiz katta tijoratchi zodagon ayol bo'lganlar bir kuni xodimlarini hammasini yig'ib turib "Men bu karvon boshilardan charchadim. Hammasi muttaham yolg'onchi kissasiga uradigan odamlar. Menga bir halol, birovni haqqidan qo'rqadigan bir karvon bosh top beringlar. Oldingi karvon boshilarga berganim, berib kelganim xizmat haqqini 2 barobarini beraman" dedilar. Butun xodimlari, butun Makkani tadbirkorlarini qidirib, aylanib chiqib, bunaqangi sifatga ega bo'lgan hech kimni topisha olmaydi. Illo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam topishadi. Kelib aytishadi. Siz xohlagan, siz istagan odam Muhammad ibn Abdulloh deyishadi. Chaqiringlar. Payg'ambarimiz keladilar. Xadicha onamiz mana shu katta karvonni Shomga olib borib, mollarni sotib, yana olib kelib topshirasiz. Payg'ambarimiz xo'p dedilar. Amakilar bilan maslahatlashib, xo'p deb karvonga bosh bo'lib olib borib, karvonni olib kelib topshiradilar.
Xadicha onamiz yuzlab karvonlarni jo'natgan Xadicha onamiz bu darajada savdodagi barakani ko'rmaganlaridan va Xadicha onamizning ishonchli vakili bo'lgan Maysara ismli xodimi, erkak kishi bo'lgan, yigit kishi. Ana shundan payg'ambarimizning mo'jizalari, payg'ambarimizning odob axloqlari, u zotning fazilatlarini eshitib qoyil qoladi, tan beradi. 35 yoshga yetganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Quraysh qabilasi Ka'bani qayta buzib qayta qurganlarida Ka'ba bitib Hajarul Asvadni joyiga qo'yamiz deganda Quraysh qabilasini urug' sardorlari bu sharafga biz haqlimiz, bu sharaf bizniki, bizdan boshqa haqli yo'q deb 4 kun davomida janjal qilishadi. Oxirida qonlar qaynab, ko'zlarga qon to'lib, qo'llar qilich dastasiga borgan paytda Xolid ibn Validning amaksi Abu Umayya to'xtanglar. U eng qariyasi bo'ladi, oqsoqol, to'xtanglar. Hozir yana ozgina bu qo'yib bersak, hozir qilichlar qinidan sug'urilsa, ichki fuqarolik urushi boshlanib ketsa, o'zaro urug'lar aro tashqarida kutib turgan boshqa qabilalar shunda bostirib kelib, bizani hammamizni surib chiqarib tashlaydi. Shu sirga kelib, to'xtaydi. Eng yaxshisi mana shu asosiy darvoza, salom darvozasidan, Bobu Salomdan. Hozir o'sha paytda 3 ta eshik bo'lgan ekan. Eng kattasi Bobu Salom, Hajarul Asvadda to'g'risida sharqiy tomondagi sharqiy darvoza. Ana shu darvozadan birinchi hozir kim kirib kelsa, xo'p deyli shu odamni hakam qilib saylaylik, shu odam nima desa shu bo'lsin deganlarida bu vaziyatni tarangligini, nozikligini tushungan urug' sardorlari xo'p bo'ladi deyishgan. O'sha zahoti payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu holatdan, bu kelishuvdan xabarlari yo'q holatda kirib keladilar. Kirib kelganlarida Quraysh qabilasi nima deydi? Hazal amin, hazza Muhammad, radiynahu deb ikkala qo'llarini ko'tarishadi. Axir bu al-amin o'zimizni ishonchli, omonatdor, rostgo'y Muhammad-ku. Uning hakamligiga rozimiz deyishadi. Va payg'ambarimiz hakam bo'lib bu muammoni donolik bilan hal etadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga dushmanlar o'rinli, ma'qul tuhmatlarni ham qilish olmagan ekan. Hatto Abu Jahl dek eng ashaddiy dushman payg'ambarimizning rostgo'yliklarini tan olib, e'tirof qilib aytgan gapi bor. Hoy Muhammad, biz seni yolg'onchi demayapmiz, sen rostgo'ysan. Faqat biz sen keltirgan dinni yolg'on deyapmiz xolos deb aytgan. Hatto buni Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qilgan. Aytishimiz mumkin, nega kitoblarda o'qiganmiz payg'ambarimizni yolg'onchi deyishgan, majnun, kohin, shoir, sehrgar deyishgan, tuhmat qilishgan-ku desa, daqiq o'rganib ko'rsak, bu tuhmatlarni, bu ayblovlarni betayin odamlar qilishganiga guvoh bo'lamiz. Sardorlar, zodagonlar, oqillar, kattalar, kiborlar, ashroflar birortasi payg'ambarimizga bu sifatlarni berishmagan ekan. Aksincha, payg'ambarimiz nubuvvatning 4-chi yili Ramazon oyi atrofida oshkora da'vatni boshlaganlarida Quraysh rahbariyati Darun Nadvada yig'ilishadi, Valid ibn Mug'ira boshchiligida. Xolid ibn Validni otasi, Valid ibn Mug'ira boshchiligida 85 yoshli qariya bo'lgan o'sha paytda, shayton bo'lgan. Hamma rahbarlarni yig'ib turib, mana haj mavsumi yaqinlashib qoldi, yaqinda hojira kelishi boshlaydi. Biringlar yolg'onchi deyapsizlar Muhammadni, biringlar kohin, folbin, sehrgar, shoir, majnun deyapsizlar. Bu odamlar kelsa, hammanglar Muhammadni har xil laqablar bilan, ayblar bilan tuhmat ayblasanglar, ular ham ahmoq emas, ular ham to'xta. Majnun bo'lsa, shoir bo'la olmaydi.
Shoir bo'lsa, demak, majnunmas ekan. Sizlar nima deyapsizlar o'zi? To'xta, o'zi bilan gaplashib ko'raylik-chi deb, o'zi bilan gaplashsa hamma yo dabdala bo'ladi. Hamma unga ergashib ketib qoladi. Keyin biz ahvolimiz tang bo'ladi. Hozir bu yig'ilishimiz uni bitta ayib bilan ayiblash uchun kelishib olishimiz kerak. Qani aytinglar, nima deysizlar? Biri olib, biri qo'yishadi. Yolg'onchi desakchi, yo'q, yolg'onchi emas deydi. Shayton bo'lsa ham Valid ibn Mughira payg'ambarimizni ayiblash uchun yig'ilgan bo'lsa ham u yolg'onchi emas deydi. Majnun deylik desa, yo'q, majnun emas deydi. Kohin deylik desa, yo'q, kohin emas. Shoir deylik, u shoir emas. Shoirlar tan beryapti-yu, bu bandani kalom emas deyishyapti-yu. Sehrgar deylik, yo'q, bu sehrgarlik alomati ham yo'q unda. Ya bo'ldi, tugadi. Nima deymiz bo'lmasa? O'ylab, menga qaranglar. Sehr degani issiq, sovuq degani. Isitish, sovutish. Qaranglar, shu alomat Muhammadda bor ekan. Unga ergashayotganlarni o'ziga istovatdi deymizda, unga dushmanlarni o'zidan sovutyapti deymiz. Qalay desa, hamma chapaychalishgan ekanda. Qoyil deyshgan ekan. E'tiborli nuqta majbur bo'lishgan shunday qilishga. Va payg'ambarimizni qarang, o'sha betayilla qilgan tuhmatlaridan o'shatdi o'zida ular poklashgan. Yo Muhammad unaqa emas deyshgan. Hatto eng ashaddiy payg'ambarimizga dushmanlardan bo'lgan mustahziinlardan, min jama'atil mustahziinlardan bo'lgan Nazr ibn Horis Abdari shu darajada badbaxt bo'lganki, Badr jangida asir tushadi. Madinaga asirlarni olib ketayotganda shuni qadami, Madinaga ham kirmasin deb yo'lni o'zida buyruq berib o'ldirib yuboradilar payg'ambarimiz. O'sha badbaxt ming ashaddiy rasvo odam bo'lsa ham, lekin bir yig'ilishda Muhammadni nima qilamiz? Qanaqa to'xtatsak bo'ladi? Una qilsaymikan, buna qilsaymikan degan majlisda u to'xtaylar degan ekan. Shuni o'rnidan turgan ekanda Muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambarlik da'vosi bilan chiqqunicha uni eng yaxshimiz, eng rostgo'yimiz, eng aminimiz dirdilar. Endi payg'ambarman deb chiqqandan keyin uni yolg'onchi, u bu duosilami. Sal bo'ladigan gapni nima qilinglar? Sal chuqurroq, bir kattaroq reja tuzinglar degan ekan badbaxt. Lekin o'sha yerda payg'ambarimizni qarang, shu paytgacha hammamiz eng yaxshimiz, eng rostgo'yimiz deb kelar edik deb tan olishga majbur bo'lgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning nubuvvatlariga dalolat qiladigan yana bir holat payg'ambarimizning duolarini qabul bo'lishi. Abu Lahabning ikkinchi o'g'li Utayba payg'ambarimizga juda ko'p dashnom bergan ekan. Oxirgi dashnomlaridan biri payg'ambarimizni yoqalaridan yirtib, yoqalaridan olib, yuzlariga tupurib, lekin tupuk payg'ambarimiz muborak yuzlariga tegmagan ekan. O'shanda payg'ambarimizni sabr kosalari to'lib uni duoibat qilgan ekanlar. Allohumma arsil alayhi kalban min kilabik. Ya Alloh, uni ustiga itlaringdan birini yuborgin. Duorgan ekanlar. Bundan bexabar Abu Lahabning o'g'li Utayba karvon bilan Shomga qarab yo'lga ketadi. Shomga yetmasdan Zarqo degan bir joyda kechqurun tunaganlarida o'rmonga yaqin joy ekan. Shirro ovozini eshitib qoladi. Nara tortayotgan shirro ovozini eshitib qoladi. Va hamma jim o'tiribdi. Olovli yoqilgan, gulxonli yoqilgan shir, gulxon yoqilgan joyga kelmaydi. Hamma xotirjam, ko'pchilik qilichi bor, boshqa. Biz ko'pchiligimiz hech kim qo'rqmagan, lekin Utayba dod soladi. Hozir mana shir kelib meni yedi deydi. "Voy, nega seni yedi?" desa, "Muhammad meni duoibat qilgan edi" deydi. Aytgandek, u eshitgan, u duoibatdi. Eshitgan u. "Muhammad meni duoibat qilgan edi. Mashir mani yedi" deydi. Yo'q, qo'y deyishganlarga qaramasdan dovda solaveradi. Axiri u o'rtaga olib, atroflariga ko'pchilik bo'lib yotib, qo'rqlab yotishsa ham, lekin mo'jizada. Haligi shir kelib shuncha odamlarni, tuyalarni yemasdan aynan uniga tashlanib, boshini g'ajib tashlaganini uni sheriklari kelib aytib berishadi. Azizlar, bu haqda gapiramiz desak, juda ham gap ko'p, ma'lumotlar juda ham ko'p. Oxirgi
Bu haqdagi ma'lumotlardan biri Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam: "Hoy Xadija, men payg'ambar bo'ldim. Menga iymon keltir" deganlarida Xadija onamiz payg'ambarimizning ayollari, o'sha paytgacha payg'ambarimiz bilan 15 yil turmush qurgan ayol, "Ashhadu an la ilaha illalloh va annaka rasululloh" deb iymon keltiradilar. Payg'ambarimizning yoshliklaridan qaynoq do'stlari bo'lgan Abu Bakr radhiyallohu anhu kelganlarida, payg'ambarimiz da'vat qilganlarida, o'sha zahoti ikkilanmasdan, o'ylab o'tirmasdan shahodat kalimasini aytib iymon keltiradi. Payg'ambarimizning uylarida tarbiya topayotgan Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni ham da'vat qilganlarida o'sha zahoti iymon keltiradi. Payg'ambarimiz ozod qilgan va tutingan o'g'il qilib olgan Zayd ibn Horisa, payg'ambarimizning uylarida 15 yil xodim bo'lib turgan Zayd ibn Horisa ga da'vat qilganlarida u kishi ham iymon keltiradi. Bu nimani bildiradi? Payg'ambarimizning haqiqiy payg'ambarliklarini bildiradi. Erkak kishini o'z ayolidan ko'proq, erkak kishini ayblarini ayolidan ko'proq biladigan odam bormi? Ayoli biladi erkak kishini ayblarini. Qadrdon do'st biladi-da bizni kimligimizni. Uyda ta'lim tarbiya topayotgan farzandlar biladi-da. Ana o'shalar o'sha zahoti iymon keltirishdi. Endi buni yanada yaqqol tushunishimiz uchun buni aksi bo'lgan bitta misol. Keyinchalik Musaylamatul Kazzob payg'ambarlik da'vosi bilan chiqqanida, "Payg'ambarman, mana menga vahiy kelyapti. Al fil, mal fil, va ma adroka mal fil, xartumuhu tawil va zambuhu qasir" deb o'sha Qur'oni Karim oyatlariga qofiyadosh qilib bir narsalarni to'qib, "Ana ko'rdinglar, menga vahiy kelyapti" deb odamlarni boshini qotirib yurganda o'zi ham borib ishonib qolgan ekan. O'zini payg'ambarman duvurgandan keyin duvursa odam borib ishonib ham qolar ekan. Ishonib qolib bir kuni og'aynlari, o'sha yoshligidan katta bo'lgan og'aynlarining ichida, "Voy, vahiy kelyapti, sabr qilinglar, jim turinglar, vahiy kelyapti, qabul qilib oling" deganlarida, "Voy Musaylama, voy Kazzob, voy to'xta, biz seni og'aynlaringmiz. Seni do'stlaring yoshligidan katta bo'lgan, sen ichimizda eng muttaham, eng yolg'onchi bo'lgan bo'lsang, xo'p, bizani yedirma" deyishgan ekanda xullas. Assalomu alaykum va rahmatulloh.